arvachada mixlanib qolishgan bo'lsa ham, bu raqqos va raqqosalar boshqalardan farq qiladi. Tumor raqs dastasi muvaffaqiyat ramziga aylanib ulgurgan. Odamlar meni tanishini hech qachon tasavvur qilmagandim. Katta-katta ko'riklarda qatnashish uchun sayohat qilish ham tushimga kirmagan. Raqs tusha boshlaganimdan keyin ko'plab maqsadlarimga erishdim. Yaqinda Turkiyada bo'lib o'tgan raqs musobaqasida bu guruh yarim finalga chiqdi. O'shandan beri ular tinmay ishlashmoqda, ijod qilishmoqda. Biz barcha imkoniyatlarni ishga solmoqchimiz. Buni omad deb aytmagan bo'lardim. Chunki biz qilayotgan ishni ko'pchilik qilolmaydi. Kiyevga 2 yil bo'ldim-da, zayofga atrolaydi. Biz 2 yildan beri Kiyevdagi musobaqaga qatnashamiz deb ariza beramiz, ammo ular bizga buning imkoni yo'q deyishadi. Ochiq aytishmaydi, nima uchun imkoni yo'qligini, lekin ular bilan ishlaydiganlar odamlar nima deyishadi deya istihola qilayotganliklarini aytishdi. Shunda ham bu kabi muammolar raqqos va raqqosalarning ruhini tushirgani yo'q.